Assalomu alaykum, hammaga xayrli tong. Bayram bilan chin yurakdan tabriklayman. Hozir har kuni men ertalab nanobalzamni iste'mol qilaman. Hozir men qanaqa ichishni ko'rsataman. 5 litrli, 10 litrli qaynamagan suv bo'ladi-ku magazinda. O'shandan olib qo'yganman. Har kuni o'shani ozgina vot ko'rib turganingizda примерно 100-150 mg qo'yaman. Keyin endi men уже bilaman, hozir meni dozam kuniga 2 mg. Boshida endi ichishni boshlagan odamlarga shpritsda ichishni tavsiya qilamiz. Shpritsda temirli joyini olib tashlaysizlar. Keyin, примерно men уже o'lchab olganman. Shu примерно 2 mg bo'ladi. U bu o'zi сразу aralashib ketadi. Qoshiq bilan, hech narsa bilan aralashtirish nima deydi? Hojati yo'q. Mana Smart Lux. Вот uni o'zi aralashib ketdi. Keyin buni ichib yuboraman. Bu ertalab och qoringa ichiladi. Bundan keyin примерно yarim soat 40 minut hech narsa yemaslik kerak bo'ladi. Ichardim. Bu bizani уже ochilgan holat. Bu 100 mg'li idishda bo'ladi. Bu yerda hamma sertifikatlari hammasi bor. A buni ochilmagan turi bunaqa holatda bo'ladi. Endi buni hozir ochmayman, chunki bu yerda уже полностью birka hammasi bor. Bu ochilmagan balzam. Вот ko'rib turganingizda, bizda bu Global Trend kompaniyasi ishlab chiqaradi. Lekin bizani nima deydi? Именно фармацевтическая компания Spaskaydan chiqadi. A Global Trend buni sotib, oldi sotu jarayoni bilan shug'ullanadi. Bu yerda agar mamuni QR kodni o'tkazadigan bo'lsangiz, telefon kamerasi orqali polnosti hamma ma'lumotni ko'rishingiz mumkin bu yerda. Mana ISO sertifikatlari, hamma sertifikatlar bor bu yerda. Ma'lumot bor qanaqa ichish haqida. Keyin yana pastalarimiz ham bunaqa holatda bo'ladi. Hozir ko'pchiligi so'rashyapti. Bunaqa holatda. Bu hozir ochilganini ham ko'rsataman. Mana bu ochilgani. Rangi bunaqa holatda bo'ladi. Bunaqa holatda. Agar yana savolinglar bo'lsa, yozib qoldirishingiz mumkin. Qo'limdan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Rahmat.